Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Shadow Marine. Bugungi videoda biz bu mana shu kichkina orolchada o'ynaymiz. Salomlashing. Hammaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan Filiz. Bugun shaderli Minecraftda o'ynaymiz. Bo'lmasa boshladim. Tez tez tez. Opa. Tez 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 mana daraxtlarni ham cho'palab bo'ldi. Cho'palab. Xo'sh, bomj hayotini xohlasan, men bomj hayoti chiqarmoqchiman video. Men ham chiqaruvdim, nechinchi qismida keluvdi? 4-chimi, 6-qismida keluvdi? Yo'q, 3-qismida keluvdi. 3-ni hali olmaydi lekin. Ha, 3 hali olmaydi. 6 qism bo'ladi do'stlar. Meni kanalimda emas, Clips kanalida. Yo'q, 8ta, 7ta, 12, 11ta. Nima? Bomj hayoti qismi. 11ta? Ha. Ko'p-ku. Ko'p bo'lgan obunachilarga yaxshi-da. Ikkinchi sezon ham qilamizmi yo faqat? Ikkinchi sezon? Ha. Qilaverasiz ikkinchi sezonni. Ha, versta kasab qo'yaman. Birinchi qismida nimalar qilamiz? Birinchi qismida daraxt chopamiz, hozir tushamiz, keyin oy uxlamasa kerak birinchi qismida. Do'stlar, mana shu Minecraftda yomg'ir yog'sa bak qilibdi. O'shani tuzatishni bilsani kanalingda chiqqan bo'lsa yozib qoldiringlar. Men bu Minecraft to'g'ri bak qilibdi do'stlar, bu yomg'ir yog'sa hamma joy oppoq bo'lib qolibdi. O'shanga yomg'ir yog'masdan tezroq video olish kerak. 3ta daraxt ekilgan bor menda. Mana buni qo'ydim. Endi nima qilamiz? Qayerda g'o'r bor edi? G'o'r? G'o'r emas, mana bu yerda oddiy joy bor. Ha. Bu sidni biladiganlar ko'p bo'lsa kerak. Qolmasa oldin g'o'r qolib, Ha, siz g'o'r qilib turing. Mana nega narsa qilib turaman. Bitta baliq tutadigan yasalsa bo'ldi. Baliq tutaveramiz, ha? Ha. Lekin qo'lni ochdi. Endi pastmi? Ha. Mana kichkinagina ko'rmachani qo'ydim. Mana narsam. Chiqmadimi? Mana yana tushdi. Do'stlar, oldingi uyim o'sib ketdi daraxt. Oldingi videoni bomba qilib tashlabsizlar. 1,5 mingta odam ko'ribdi. O'shancha odam like obuna bosganda bilasizlarmi? Qaysi video? Quruvchilar jangimi? Ha, o'sha quruvchilar jangi bomba bo'pti lekin. Hammaga rahmat, o'shanchalik qilib berdinglar. O'zim ham hayajonlanib ketdim uni ko'rib. Meni kanalimda birinchi chiqsangiz aytasizku, 5 ta likedan keyin haqiqiy ismimni aytaman desdingiz. Ha, aytmadim. Ha? Bu sizni videoyingiz. U sizni videoyingiz edi. Bu meni videoyim. Eng qizig'i bitta videoyimda like yig'ildi, bitta. Bitta yig'ildi. Ya, bitta yig'ildi. Yoshimni aytaman deganman, ismim emas. Ha. Yoshimni deganman. Ismimni ham deganman. 20 ta like yig'ildi degansiz. 20 ta like yana yig'ilmoqda sizni kanalingizda. 15 minutda oshmaslik kerak. 15 minutda haqida qo'yib olmadim. 46 ta tosh bor menda. 46 ta? Ha. Oy yasamizmi yo'q, g'o'rda Yo'q, keyingi videoda yasarmiz. Aktiv bunisi ham bomba bo'lsa, yana chiqaraman. Hayvon paydo bo'larmi? Hozir boshqacha qoldi. Ana. Ha, boltam bor-ku o'zida. Xo'sh, Clips kanali ham bor. 30 layk obuna bosib qo'yinglar menda ham. Bosgin akasi. Videolari ham bor uni ko'p. Menikida ko'p videoyingiz bor a unda. Ha. Temir topildi. Birinchisida Steve'da ya ismingiz. Ha, Steve'da birinchisi. Keyin o'zimga ism topdim. Shadow. Marine. Daraxt bo'ldi. O'zini sal chiqarib olsa-chi. Mana. Yaxshi bo'ldi. Menda nima bor aytami? Nima bor? Olma bor. Uning sochqonlanmasi. Ikkita bor, eng qizig'i. Bitta menda, bitta sizda. Olma to'ydiradimi? Ha? Necha minutlik qilamiz? 10 minutlik a? Yaxshi, 15 14 minutlik qilaylik. 10 minut. Yomg'ir yog'sa shuni to'xtatamiz videoni. Olmangizni yeylik. Men mazza qilib yetdim. Qani? Ye, yana ikkita olma. Bu Minecraft 4 kishi bilmasan, sharitga kirasizlar, do'stingizlar tortib olasizlar. Qanaqa jinni? Ha, o'rgatasizmi? Tortishni buni? O'rgataman-ku mana. Sharitga kirasizlar, do'stingni da'vat qilib olasizlar. Ha, bo'pti, mana shaderli Minecraft o'tkazish xohlasan, nima qilasizlar? 5 ta like yig'ib bersan, shuni o'tkazib beraman. Menda ikkita olma, sizda bitta olma. O'rgataman do'stlar, esingizdan chiqmasin. 5 ta like yig'sin. 7 minutlik ham bo'pti, keling yaxshiroq bundoq harakat qilaylik. Mana shu Minecraft o'ynagan sari o'ynagisi kelib ketadi odamni. Bilasizmi? Ha. Bu video ikkinchi qismi chiqishini bitta like'dan chiqadi. Do'stlar, telefon kelib qoldi, hech qisi yo'q. Ha, kelikni oldimda. Mana oldimda. Nima? Jipni topib oldim. Nima? Chiqing, o'z ko'rasiz. Keling, keling. Nima? Keling, zo'r narsa. Ha, qara, tepada ip yo'q, bag'da buyoqqa chiziqcha turibdi. Minecraft chiziqcha bo'lib qoldi. Bu shaderda, shader. Buni ketaylik. Menda pat bor. Pat? Ha. Pat hech nima qilib bermadi. Do'stlar, ikkinchi qismi chiqishini xohlasangiz 2 dona like. 2 dona, 2 dona. Sekin kechasi ham tushdi deb hamma narsalar kiradi, yopadi. Nimaga yopasiz? Zombilar kiradi. Kirsa yaxshi-ku. Nega? O'rgimchak kirsa narsa yasaymiz. Masalan, mana qarab, xazina. Ya baya kelgan qayda? Sal o'zim chiqaraman ya. Mana. O'zim ishtirmasam. Zato. 10 minut bo'lishiga ham oz qoldi. Tugat desam bo'ladi. Tugatamizmi? Ha, hozir tugatamiz. Men to'xtab turaman, siz oldingizda boraman. Ketyapman. Bo'ldi, xayrlashib. Hozir 10 minut bo'lsin. Mana shunda. Shu ko'mir qazib videoni to'xtataman do'stlar. Oxirigacha olib qo'yay. Keyingi safar xuddi mana shu yerdan boshlaymiz. Bo'lmasa bo'pti, xayrlashaylik. Bo'pti do'stlar, shu bilan tugadi. Ha, video tugadi. Hammaga xayr. Bugungi videoda Orolchida jonli yo'l o'ynadi bo'lmasa.